Sizning orqadagi faralaringiz ishlamayapti. Marhamat qilib hujjatlarni ko'rsating. Ha, bo'ldi mana. Hoy, hoy, sen nima qilyapsan? Hujjatlarni olyapman. Yaxshi, ol. Hoy, hoy, nima qilyapsan, пиздюк? Siz so'ragan narsani ol. Nimalar bo'lib ketdi? Men tirikmanmi? Qayrilmada siz поворот ni yoqmadingiz. Dokumentni ko'rsak bo'ladimi? Albatta, ser. Men hozir sekinlik bilan juda ohista o'zimning hujjatimni olib sizga beraman, xo'pmi? Hoy, hoy, sekin. Yo'q, mana hujjat olyapman. Yo'q. Juda kulgili, aqlli yo'lovchi. Texpasporting bormi? Fu anangiz. Hujjatlarning hammasi joyida ekan. Yoningizda qurol bormi? Bu shtatda qurol ishlatishga ruxsat berilgan. Shuning uchun menda bor. U бардачок imda turadi. Ko'rsata olasizmi? Albatta. Aynangizki.